Bo'pti. Odina ketdimi? Assalomu alaykum, aziz do'stlar, aziz birodarlar. Bugungi обзор imiz Samarqand viloyat Oqdaryo tumani Yangiqo'rg'on mol bozoriga keldik. Hozir mayda mollarning narxini yoritamiz. Bugungi sanamiz 30 aprel, haftani payshanba kuni, 2026 yil. Aziz do'stlar, bu mol bozorimiz faqat payshanba kuni soat 6 dan boshlanadi. Vaqtli kelishingizni so'rayman. Mana bu yo'lga hozir пробка bo'lib ketadi dedi. Inshaalloh, mana bu tarafga olingan variantlari, keyin hozir narxi navosi, mayda mollarning narxi navosi bilan yoritib boramiz. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, o'ng tarafingizga qizil подписаться yo obuna degan yozuv bor. O'shani bir martagina bossangiz, bitta obuna bilasiz. Har kuni yangi kirgizib borayotgan videolarimiz sizlarga birinchilardan yetib boradi. Albatta, esingizdan chiqmasin. Mana unday bir donagina laykni bossangiz, videomizni qo'llab quvvatlagan bo'lasiz. Inshaalloh, kommentariyaga yozib qo'yasizlar. Bitta bitta boshlaymiz. Bularni egasi neshidan olgan? Bu neshidan olgansiz? Hozir bitta bitta ko'rsatamiz. Bu tarafga olingan variant. Hozir egalari yo'q ekan. Aka, assalomu alaykum. Alaykum. Yaxshimisiz? Zo'r, aka. Ho'kizcha nechi pul? 15 kami bor. 15 million kami bor. Bozor nechi pul so'radi? Bozor 13 ham so'rayapti. 13 million 500 ha? Ha. Buni qarang. Sutdan chiqqan, ha? Sutdan chiqqan mana, aka. Zo'r ekan. Bu ham zo'r ekan. Zo'rini zo'r deymiz, o'rtachasini o'rtacha deymiz-da. Mana. Sutdan chiqqan. Nomer telefon. Nomer telefon 94 280 94lik 280 65 67. 65 67. Ana akaniki ham zo'r ekan, ha bu. Ha, zo'r, Ikkovi pardi. Par, par, par. Bunisi nechi pul, aka? 18 million, ha? Mana. 18 million. Bozor nechi so'radi shuni? 16 million. Bunisini 16 so'ragan ekan. Bunisi 13,5 so'ragan ekan. Aka, bu sutdan chiqqan, ha? Hali endi chiqardi inshaalloh. Hali 2 oylik bo'lsa kerak, ha? 3 oylik. 3 oylik. Nomer telefon 99 99lik 335 335 77 97. 77 97. Mana shu raqamga agar telefon qiling, agar bozorga sotmagan bo'lsa, kelishtirib beradi inshaalloh. 18 o'zlari so'rayapti. Nihoyatda chiroyli ekan. Mana bu tarafga maydalari ham kelgan. Aka, assalomu alaykum. Bular nechi pul? Bu, aka, bir joyda 13,5, sakkiztasi. 8 ta mana bu yerdan boshlanadi bunday. Sakkiztasi 13,5. Bozor nechi pul so'radi mana maydalarni? Bularni 12,5dan so'rayapti bir joyda, aka, sakkiz. 12,5ga. Bular katta, mana bu to'rttasi katta, to'rttasi maydaroq ekan, ha? Hammasi 12,5ni bir joyda so'rayapti. Ha, 12,5dan sakkiztasi bir joyga so'rayapti, berganingiz yo'q. Yo'q. Ustiga qo'shsa berasiz. Qo'shsa Nomer beramiz. telefon 99lik 99lik 038 038 02 02 88. 88. Mana shu raqamga faqat kunduzi telefon qiling, aka, sotmagan bo'lsa kelishasizlar. Qayer manzil, qayer? Payariq, Chelak. Chelakka. Mana mayda mollarning narxlari mana shunaqa bo'lyapti inshaalloh. Aka, bular nechi pul? Aka, 30 deyapti bir joyda. Ha, 15 dan 30. 30. Bozor nechi pul so'radi? Aka, bunisini 100 ekan, 14 so'rayapti. Bunisini 14 million 400, 14 million 300 so'rayapti. 100 kam 14, 14 million 300 400. Ha. Bu mollar yuvosh ekan, ha? Bunday qarayapman. Bir xil mol mana shu yerdan ushlab olgan, sakrayapti-da, yuvosh Yuvoshgina ekan. Yeyishi ham, ichishi ham yaxshi. O'rtacha molda, ha? O'rtacha. Bu sutdan chiqqan ancha, bir 6-7 oylik bor, ha? 6 oylik bor. 1 u 5 chiqadi bu, ya. Shunday. Mana bular 95 bir chiqsa, bular уже katta bo'lib qolibdi-da, bemalol olib borib o'tga. Nomer telefonni qo'yasizmi? 93lik 93lik 353 353 73 04. 73 04. Mana shu raqamga telefon qilsangiz, bemalol kelishtirib sotib beradi. bo'ladi. Mashalloh. Bozoringizni bersin. Aka, nima u nuqtasi? Anguscha, смешанный anguscha so'raganga. Aka, nech pul bu anguscha? Semi. 15 million, ha? Bozor nech pul so'radi? 13 600 so'rayapti, 13 600. 13 million 600 so'ragan. Aka, nomer telefonni ayting. 94lik 479 479 48 15. 48 15. Oh, mana qara. Sakrayapti. 13 million nech pul qildi? 600 ustiga qo'ysa berasiz. Mana 13 million 600 so'ragan ekan. Mana o'zimizga tug'ilgan. Mana shu raqamga telefon qilsangiz, ko'p angus so'rayapti, angusning tozasi chiqmayapti. Shuning uchun smeshini bo'lsam, man necha kishiga berganman, hamma baraka topgan. Mana shuni olsangiz zo'r o'zgaradi. Kuniga o'zgaradi-da inshaalloh. Baribir angusning qoni borda bularga ham. Lekin bularga qaraganda sal maydaroq, bo'yi 1 metr 95 santimetr atrofga o'zi chiqadi. Aka, bitta aylantiring. Bitta obunachilar ko'rsin. Mana. Bu nechi bo'ldi? 20 million 500. Mana стойка chasini ko'ryapsizlar. Ozgina orqasi kuchroq, lekin zo'r o'zgaradi. Inshaalloh. Bu mollarni ko'pini nomeri telefoni bilan olyapmiz. Telefon qilasizlar, agar sotmagan bo'lsa olasizlar. Mana trendga chiqqan do'stimiz. Assalomu alaykum. Qanday? Bugun nechta? Bugun to'rtta bor. To'rtta bormi? To'rtta. Bular necha oylik? Bular hali buzoqcha bari. Bari buzoqcha, sutdan chiqqan. Sutdan chiqqan 13,5 dan deyapmiz. To'rttasi bir joyga 13,5 dan deyapsiz. Bundan kami bor. Kami bor. Siz nomingizdan kelsa 500 dan yana bonusi bor. Yana bonusi bor, ha? Bittasiga. Mana uni qop qorani nechi pul so'radi? Buni 12 600 so'raydi. Ha? 12 million 600. 12 million 600, ha? Lekin arzon bo'ldi, ya? Bugun arzon. Bugun arzon. Nomer telefonni ayting. Telefon qilib, kelib, ustiga ko'rib, manzil qayerga edi? Chelakda. Chelakda. Chelak Payariq. 95lik. 95lik 550 550 05 53. 05 53. Mana mollarni orqa tomonidan ham ko'rsatamizda, orqa sifatlarini ham ko'rsatamiz. Do'stlar, sizlardan bitta like bossangiz, videomiz keng ommaga tarqaladi inshaalloh. Olim Sharif. Mana bu tarafga sotilgan variantlari, mana bitta semental ham bor ekan. Olingan variantda bular hammasi olingan. Olib ketadi inshaalloh. Bu tarafda sotadigan mollarimiz bor. Hozir mana bu tarafga bitta anguschamiz bor. O'sha anguschani ham chiqaramiz inshaalloh, mana orqasi keng. Aka, assalomu alaykum. Nech pul bu? Yana omon. Ha, hozir 20 million so'ragan ekan, 20 millionga bermagan. Aka, assalomu alaykum. Bular nech pul? 21, mana bu 23 deyapman. 21 ga 23. Maşallah, mana. 21 millionga 23 million. Mana unisini nech pul so'radi? 200 kam 19, buni 20 million, ha? Maşallah. Nomer telefonni ayting. Nechilik? 50lik 574 40 44. 40 44. Mana şeyde bor ana. Bu nech? Buni 35 deyapmiz. U qanaqa zoti? Sharalilar? Mana u sharali. Mana shu raqamga telefon qilsangiz, ana shu kishiniki. Mana trendga chiqqan aka. Qashqadaryo like-ni bosamiz. Hozir boramiz Qashqadaryodan bu tarafga anguslarni zo'ri kelgan. Mana u 35 million. Yana kelishtirib beraman deyapti Sharali. Olim Sharipov. Aka, assalomu alaykum. Qandaysiz? Angusni udari kelibdi-ya. Mashalloh. Bu qanaqa belgiyskimi? Bu вообще angusga dam beraman deyapti. Bular nech bu? 27 million, ha? Bunisichi? 30 ga 27 kami bu. Bozor nech pul so'radi angusni? 51 51 50 million atrofida so'ragan. Nomer telefonni ayting. 93lik 482 80 20. Kelishtirib beradi. Mayli. Assalomu alaykum. Qashqadaryo salom. Hamma. Hammaga. Bugun qancha? Bular ham sizlarga? Bu maydalari ham mana angus so'raganga Чисто 100 original, ha? 100 ga 100. Chetdan kelgan. Mashalloh. Zotga soni nechta? Aka, uyda xulojinlari ham bor. G'unojini ham bor, Ho'kizchasi ham fermaga bor. ho'kizi ham bor. 25 milliondan baho qo'yapmiz bularga. 25 milliondan, ha? Ha. Mana bularni 22, 21,5 so'rayapti. Bo'yi 1.5, 1.10. 1 metrdan, ha. Ha, mana 1 metr mana bular. 1 metrdan 1 o'ngachada. O, mashalloh. Bular oli no'xtaga zagonga yurganda, Angus aka. zagonga yurganda oli no'xtaga endi o'rgatish kerak, ha? Nomer telefonni ayting. 93lik 93lik 930 930 0070. 0070. Ha, yana bitta nomer beray, to'xtang. 99lik 99lik 540 540 02 02. 02 02. Bitta aylantiring, bitta ko'raylik boshini. Mana orqa korobkalari zo'r ekan. Bular sutdan chiqqan, ha? Sutdan chiqqan. Ha, aka, 25 milliondan baho qo'yapmiz aka. Mana shu do'stimizga telefon qilsangiz kelishib beradi. Mana 1 metr. Mashalloh. Fermadan kelgan mana. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. Bitta nomer qo'ydik. O, mashalloh. Va Angus baribir boshqacha. Angus baribir Angusda. Bo'lsa laykdi. Laykli bo'lsin. Aka, mana bularni ham 25 milliondan deyapmiz. Bular ham 25 milliondan, bular ham Qarshidan kelgan. Ha, 21 million, 22 million so'rayapti aka. Mana bularni ham. Ha, 21, 22 so'ragan. Ha. Avrikol. Bular Qiziliston semental. Qiziliston o'zi. Eston, Bular Greenford ekan aka. Greenford ikkovi. Bu ikkovini ham ko'rsating, bu yoqdan keling. Mana. Bular bemalol paltarashga уже почти borib qolibdi mana bular. Mana u ikkitasi. Bular biri 15, biri 20 bor bular aka. Mana o'zi odam bilan hisoblasangiz, uzoqroqdan ko'rsataman. Mana ikkita Greenfordni 24 milliondan so'rayapti. 23,5. Ha. Mana bularni 22 dan so'rayapti uchovini aka. Ha, 22 shunaqa so'ragan. Mana shu raqamga telefon qilsangiz kelishtirib beradi. 93lik 930 0070 ismim G'olib. Qashqadaryo. Qashqadaryo. Anu bachani oling. Amma silani nevarasi. Zafar Ha, mana uni 28 million so'ragan. Hozir bozorga ozgina joyimiz qiling. Joy yetmayapti. Bu nech pul? Ha, Nech pul? 23 deyapti aka. 23 million, ha? Berasizmi 20? Hali ham gapimga. Mana 23 million aytyapti, 20 million so'rayapti. To'y chiqib ketmasin. 20 million so'rayapti. Hozir savdoni ustiga turibdi. 20 millionga yo'q. 25 million aytyapti mana. Mana bu anguscha smesheni 25 million aytyapti. Bozor necha so'radi dedingiz? 22 mi? 22 million mana. 22 million so'ragan. Mana. Ozgina ko'proq. O'tuvdi.